joylashgan joyda Brest qal'asi qurilgan. Mustahkam inshootlar, katta kichik qal'alar va ulkan devorlar bilan suv g'ovlari birlashib, ushbu istehkomni yengilmas qal'aga aylantirgan. 100 yildan so'ng yangi turdagi inshootlar qurilgandan keyin qal'aning mudofaa xususiyatlari minimal darajaga kelib qolgan. Biroq uni himoya qilayotgan insonlar o'sha metin irodali edi. Ikkinchi jahon urushidan qariyb 20 yil o'tgach, Sergey Smirnovning asari tufayli butun dunyo qal'a himoyachilari haqida bor haqiqatdan voqif bo'ldi. 1965 yil 8 mayda Brest qal'asiga qahramon qal'a unvoni berildi. Brest qal'asi qahramonlari va vatanimizni himoya qilgan insonlarning mangu va porloq xotirasiga bag'ishlanadi. Urush qal'asi 1941 yil 21 iyun. Brest shahar bog'i. Nega unaqa deyapsiz? Chunki yaxshi bilaman. Nima, o'g'il bolalar ham shunday raqsga tushadimi? Xo'sh, endi muzqaymoq yegan boramizmi? Qanaqa kino ekan? Yo'l-yo'lakay aytib bering. Vat, vat, tezroq bo'lsang-chi. Vat. Esimda. Qayoqqa ketyapsiz? Hammasi esimda. Shahar bog'ida shanba kuni har doimgidek raqs uyushtirilgan. Rahmat. Arzimaydi. Nega turibsiz? Ola qolmaydi. Bu men. Akimov Aleksandr. 333 polkning musiqa vzvodi tarbiyalanuvchisi. Ota-onam 37 yili Ispaniyada vafot etgan. Biz akam bilan yolg'iz qoldik. Moysa Anya. Shunchaki Anya. Agar u men uchun shunchaki Anya emasligini hisobga olmaganda. Shoshmay tur. Men hozir kelaman. Sasha, ketdik. Nega turibsan? Menga yana bitta kerak. Men sen bilan o'ynamayman. Sen o'zing g'irromlik qilding-ku. Sashka, nega qismda emassan? Oskar iltimos qildi. Ularning butun orkestri tarqab ketibdi. Oxirgi turbachi chorshanba kuni jo'nab qolgan. Musiqa vzvodi tarbiyalanuvchisi Akimov. Men zudlik bilan qal'aga qaytishni buyuraman. Nega darrov baqiryapsiz? Siz meni otam emassiz, hatto komandirim ham emassiz. Nega hammaning oldida baqiryapsiz? Starshina Kovalenkaga yetkaz, seni albatta jazolasin. Borib tekshiraman. Endi zinhor o'z boshimchalik qilma. Orqaga qadam bos. Yana akammish. Bujon, buni qarang. O'rta harbiy ofitser oilasida qatnashmagan. Anya, bu yerga kel. Yerdaman. Kela qol. Yo'q, nima qilyapsizlar? Menga berib qol. Bo'la qol. Qimirlamanglar. Qimirlamaymiz. Sizlarga gap uqtirishdan popni boshqarish osonroq. Sanoq bo'yicha 1 2 10 chap. Oy, qadam bos. Chetra, chetra deyapman. Qaranglar, kino keldi. Bu mening uyim. Mening qalbim. Bilmayman. Juda katta. Hamma yog'ini ko'rib chiqish qiyin albatta. Ammo men shunday joylarni bilardimki, berkinib olmoqchi bo'lsam, hech kim topolmasdi. Qani yigitlar, olg'a! Boraylik.
rahmat. Yürüyler, yürüyler, tezrak, tezrak. Çamadanı kurtar. Bola kal, bola kal. Lyosha, Lyosha. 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 Hurmatli yo'lovchilar, iltimos, tinchlikni saqlang. İltimos, bir-biringizni turtkilamanglar deyapman. Hech kimni kirishiga yo'l qo'ymang. Bugun chiptalar bo'lmaydi. Bugun chiptalar bo'lmaydi. Hammasini jo'natib yuboringlar. Hech qanaqa chipta bo'lmaydi deyapman axir. Men ham chipta yo'q deyapman. Har bir bronga ham yo'q, har qanaqasiga yo'q. Sizga hozir vaziyatni tushuntirdim-ku. Menga borish kelish shuatiga 3 kun berishdi. Hovlida chipta ham berishsin. Bizda yo'q. Xohlasangiz so'yib tashlang meni. Menga qarang. Dovgav Pilsda xotini bilan kichina bolam bor. Men ularni xizmat joyimga ko'chirishim kerak. 20-iyulga qo'limdan kelgani shu. Burunni olib tashlang. O'rta komissar, o'z yaqinimga aytgandek aytyapman. Bronlarga tegish taqiqlangan. Armiya shtabidan ko'rsatma kelgan, faqat maxsus buyruq bilan. Demak, yo'q. Balki bu yaxshilikdir, ammo u yerdan ketayotganda kelib nima qilasiz? Bu bilan aynan nima demoqchi bo'lyapsiz? Voy, biram qizib ketdim. Cho'lda qolgandayman. G'alati kun bo'ldi-da. Bu kunimdan o'lganim yaxshi edi. Nemislar litrnisimi? Salom, o'rtoq komissar. Salom, Nikolay. Kino olib ketyapsanmi? Ha, olib ketyapman. Hey! Qani kel, poyga o'ynaymiz. Qani bol toychoq. Sendan zo'ri yo'q. Shunday shunday jonivor. Dugusha. Kola chaqqon. Dugusha esa undan ham chaqqon. Azizam, hozircha bora olmayapman. Qal'ada hammasi joyida. Urush bo'lmaydi. Mot ana! Bu shunchaki tasodif. Kel, yana o'ynaymiz. Bo'l. Komissar, yig'ishtir. Ketmadingizmi, o'rta pop komissari? Ha, sizlardan qutulib bo'larmidi? Ajoyib mot bo'libsan-ku. Saflan, rostlan, o'nga qarab tekislan. Onga. Kino olib keldingmi? Kazarmaga qarab qadam bos. Olib keldim. Yana piva ham. Oyi, chan qadam. Balki piva kerak emasdir. Xo'sh, ertaga yakshanba bo'lsa. Yakshanba kuni odamlar dam olishadi. Men ham dam olaman. Oyi. 3ta piva. Ay, yo'q, o'zing. Nima uchun men aytdim? Alek, Nina. Men ham aytdim. Yo'q, sen aytmading. Shunchaki bosh sirkib qo'yding. Yana bolalar uchun mineral suv. Bolalar borligini eslab qoldi. Xo'sh, hech narsa esimizdan chiqmadimi? Qara, chiroyli shlyapa ekan. Ketdik jangchilar. Lekin u ayollarniki-ku. Ha? Lekin chiroyli. Ha, oyimda ham shunaqasi bor. Tovar qabul qilinyapti. Olib keldim.
Bu masamcha. Yana muhabbat haqida mı? Muhabbat haqida. Qo'lga tushib qoldim o'rtoq starshini. Nima? Gapingni qaray, bu nima qilganing? U seni qanday payqab qoldi? G'irromlik qilgandi. Akamning quloqi deng, o'zingiz ham bilasiz-ku. Nimani chalding? Tog'lardan-a? Ertalab kecha o'rganib ol, Aleksandr. Ertaga ko'rayda chalib berasan. Musiqani to'xtating. Xurush. Nima qilyapsan? Qayoqqa qarayapsan? O'rtoq lechinant, axir buni o'qish ko'lidan farqi yo'q-ku. Eh. Salomatlik tilayman. Salomatlik tilayman. Salomatlik tilayman. Salomatlik tilayman. Zenichka, rahmat. Xo'sh. Sizningcha Germaniya bilan urush qachon boshlanadi? Hatto shundaymi? Ittifoqdosh davlat bilan urush haqida vahimali mishmishlarning tarqalishi haqida ishingizni dastlabki tergov qilish menga ishonib topshirildi. Siz sodiq kommunist, halol odam ekanligingizga ishonaman. Va buni ko'rib turibman. Qanday qilib Pyotr Mikhailovich sizni vahimachi etib tayinlashdi? Buni tayinlaganlardan so'rang. Menga yordam bering, Pyotr Mikhailovich. Unvonim baland emas, obro'yim kam. Zimmamdagi vazifalar bo'lsa bir dunyo. Aniq ko'rib turibman, bunga sizni umuman aloqangiz yo'q. Garnizonda kim mishmish tarqatyapti? Nima deb o'ylaysiz? Hammasiga oydinlik kiritish uchun bu yerga kelishingizni iltimos qildim. Kim, o'rtoq mayor? Men. Birikki madde oylamasından yemizler tez arada hücum kıladı deyip veldirip koyman. Çünkü okşaj yapın başka. Rantasıdan eşitkenim yok. Yapım rast. Garnizonda vahime yok. Ortak bayın işteyin. Hatırca muhle verin. Bana kara leytenant. Agar hujum qilsa, barchamiz qurshovda qolamiz. Garnizonda 8000 ta odam bor. Bitta shimoliy darvozadan buncha ko'p odamlar chiqib ketishga ulgurmaydi. Hammasi onalar, enagalar, buvlar, bolalar bilan. Ashqol-tashqollari qo'lida bo'ladi. U yerda sanatoriy bor. Garnizonning katta qismini qal'adan tashqariga, qismlar joylashgan joyga olib chiqish kerak. Men ikkita urushni boshdan kechirgan jangovar komandir shu haqda gapirgandim. Bundan keyin ham gapiraman. 4-chi armiya nimaga kerak? Pyotr Mikhailovich, bizni tashlab ketishmaydi, qirib tashlashiga yo'l qo'yishmaydi. Yo'l qo'yishmaydi. Agar hamma kerakli joyda bo'lsa, yo'l qo'yishmaydi. Askarlar bir joyda, komandirlar boshqa joyda. Komandirsiz jangchi bo'lgan joyda vahima paydo bo'ladi. Bu urush olib bo'lsa, o'rtoq leytenant. Sizni to'liq tushundim, Pyotr Mikhailovich. Suhbatimizni o'zim uchun juda foydali deb bilaman. Salomatlik tilayman. Iltimos, buni albatta sir tuting. Ishingiz bo'yicha sud majlisi 27-chi kunga belgilangan. Kelishga ruxsat eting, o'rtoq leytenant. Klubda kino boshlanyapti, maylimi? Ha, albatta. Qani bo'linglar? Mayli mayli, ulgramiz. Bunaqa joyga kech qolmaymiz. Salomatlik tilayman. Yo'q, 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 yo'q. Qaror qaryapsan, nashqa yo'q. Yerim bo'yi yaxshi qo'yda, esta beri meni. Jo'rmanlar ham bo'ldi, sizdan ikkita yetenislar. Nazam to'xtasi chiqdi, qarasa.
Соня. Соня. Qolasanmi? Qara, odamlar qanday yashashadi? Anyuta, senga qachondan beri shuni aytmoqchi. Ey, bu nimasi? Dinoyini qo'y. Rahmat, orta mayor. Петя, чай соғыпты. Бар, Петя, шоқлы. Vergiss diesen Tag nicht. Los! Dali, dali, dali! Şimdi kılıp Brest'te Nemes diversantları payda buldu. Bizden kimde? Kaladaki çırağı bilen sonun açışı ularının işiydi. Siz gene mi buldu? Bugün yine bo'linmamizga qochoq paylak harbiy keldi. Tongi soat 4 da urush boshlanarkan. Bunga ishonasizmi? Albatta yo'q. Lekin shu hafta davomida shunaqa 10 tasi qo'lga olindi. Ularni har biri bugun, ertaga 8 avgust deb tinimsiz bitirilyapti. Yo'q, Nyurkani o'ylab qayg'uryapman. Ancha urg'ayibdi. Ilgari menga hamma narsani aytib berardi. Endi faqat salomlashadi xolos. Menga qara, ish qilib og'rib qolmadimi? Kasallikning nomi Sashka Akimov. Bizning Nyurka oshiq bo'ldi. Shunaqa dadasi. Sen, nima? Meni baliq oviga olib borishga va'da bergandingiz esingdami? Yo'q, Nyur. Seni ota-onang qo'yib yubormaydi. Hamma uxlab yotganida o'zim sekin chiqaman. Bo'pti, Nyur. Sen hozircha chalib tur. Men ungacha shamollab kelaman, xo'pmi? Kel turmush quramiz. Mendan so'radilarmi, kuyov bola? Ishonmayapsanmi? Men hozir darrov qaytaman. Thank you.
Assalom. Familiya. Kolka. Kino olib keldim. ...1941 yil 22 iyun. Tongi 03:58. Uxlashgan qo'yishmaydi. Nima bo'lyapti? Borib surishtiraman. Yugur! Kaça, sen gel. Ol, git kendim de gel. Yeterlige yaşını balıylar. Bekle! Korkma! Uğraş! Kanı oğlum. Kurashka. Atrof tinchi bilan o'zim yoningizga boraman. Petya. Engash.
Sonya bizni topadi. Ey xudoyim, bu qanday ko'rgilik? Shu yerda qolinglar. Sizcha? Men siz tashqariga qadam ham bosmaysizlar, xo'pmi? Ushladim, ushladim. Qo'l, shtabida bo'laman. Yugur. Yugur. Andryusha, Andryushenka, Andryushenka. Oye. Andryusha! Bo'ldi, uni olib ket. Yig'olarga uchmang. Qani ket, jonivor. Bo'lsang ket, bo'l. Bo'l ket. Qani. O'zimcha urushni tasavvur qilardim. Ammo bu urushni tasavvur qila olmagan ekanman. Bunday urushni. Hamma uni kutgandi. Lekin hech kim darhol qo'qqisdan bunday bo'lishini kutmagandi. Shunchaki va dahshatli. Uyga shoshdim. Bu yer urush boshlangudek bo'lsa, yig'ilish joyi bo'ladi. Xodimlar jadvalida shunday yozilgan edi. Ammo o'sha jadval u yerda allaqachon vayron qilingan uyda qoldi. Mumkin emas! Qoch! Qo'yvor! Komandir, siz qo'yvor deyapman! Tezroq! Birinchi bo'linma, tezroq ortimdan! Menga qurol tutish mumkin emas. Birinchi bo'linma, tezroq ortimdan! Ammo o'z qurolim bor edi. Unga ruxsat talab qilinmasdi.
تو گردی شکلی تونگی ساعت آلتی و اتس Ke bor. Soll ich den da erschießen? Ach, lass den halt. Mach dir die Hände in die Mutter. Weiter. Gott, oğlum. Mümkün emas. Bu yerga kirish mümkün emas. Qal'a. Avolim istihkomi. Gostika. Ashley. Zur Seite. Kayokka, kayokka! Los! Mümkün emas, operasiya bo'lyapti! Weg, schneller! Offizier! Das ist ein Hospital! Hier sind krank! Raus hier! Lastinka, kayerdasan! Bedenkör! Yopar, vardigor! Vahima kelimas. Vahima qilmanglar. Vahimaga chek qo'yilsin. Sabrin istehkomi. Orqaga qaytam. Azarmaga qaytinglar. Vahima qilmanglar. Azarmaga qaytinglar. Orqaga. Ey bola. Chal. Nimani chalay? Yo'q, chal. To'xta, to'xta. To'xta dedim. Nima balo? Jinni bo'ldingmi bola? Bu yerdan qoch. Qoraling qana. Bora. Komandirlar yonimga. Biz leytenantmiz. Leytenantlar, ko'rmayapman. O'zingizni tartibga keltirib, nizomdagidek axborot bering, aks holda vahimachilardan otib tashlayman. Xo'p bo'ladi. Hamma kazarmaga qaytsin. Qurollarni shay qilib, mudofani egallang. Yugringlar. Marsh! Ketdik! Holmski darvozasi. Biznikilar qayerda? Faqat nemislar efirda. Balki o'quv mashg'ulotidir. Qanaqa o'quv mashg'uloti? Qanaqa o'quv mashg'uloti? Bas qiling. Aybdorman o'rta pop komissari. Vahimaga chek qo'yilsin. Qaladagi pop komandiri qani? Tushunarli. Komandirlikni o'z zimmamga olaman, starshina. Eshitaman. Barcha shaxsiy tarkibni yig'ib, qurollarni tarqating. Derazalarga joylashinglar. Nemislar ko'prikdan o'tishiga yo'l qo'ymang. O'q-dorini asrang. Aloqa o'rnatishga urinishni to'xtatmang. Xo'p bo'ladi. Men qal'aman, men qal'aman. Qal'a. Bo'linma. 9-chi chegara. Buyurun, eshiting. Qurollarni jangga shaylang. Qurollar kam. Qurolxona portlab ketdi. Siyosiy yetakchi xaloq bo'ldi. Kimda qurol bo'lsa yonimga kelsin. Qolganlar harobalar ostidan qo'lingizga ilingan narsani oling. Nemislar! Dicht am Haus bleiben.
Bo'lim mahal. Jangga. Ortimdan. Olg'a! Birinchi qavatda 5 ta odam. Men qal'aman. Men qal'aman. Mudofani ushlab turamiz. Jang qilyapmiz. Madad kuchlarini kutyapmiz. Qal'a. NKVD 138-chi batalyoni kazarmasi. Bu qaysi bo'linma? Komandir kim? Komandir yonimga kelsin. Menga komandir kerak. Menga komandir kerak. NKVD leytenanti Weinstein. Unvoni yuqori ofitser sifatida buyruq beraman. Kazarmani tark etib, kichik guruhlarga bo'lingan holda qal'adan istiqom hududiga o'tilsin. O'rtoq mayor, so'rashga ruxsat eting. Pozitsiyamizni tark etsak, nemislar qal'ani buzib tashlashadi. Biz yordam kelguncha ularni ushlab turishimiz mumkin. Nemislar! Jangga! Buyruqni bajaring, leytenant. Ekta diviziya yordam berish uchun allaqachon Kobrindan yo'lga chiqdi. Odamlarni behuda qurbon qilmaylik. Sizchi, serjant? Katta serjant Novikov. Buyruqni bajarmaganlar qanday jazo olishini bilasizmi? O'rtoq mayor, aybdorman. Men sizni tanimayman. Hujjatingizni ko'rishga ruxsat eting. Ha-ha-ha. Albatta. Bu to'g'ri. Hushyorligingiz uchun rahmat. Etigingizni ham iltimos. Etik nimaga? Etigingizni ko'rsating. Bizning mixlar yumaloq. Nemislarniki to'rt burchak. Novikov. Qara. To'rt burchak. To'xta. Nishoni nemislarniki. Lekin mixlar yumaloq edi. Ah!
Sonya! Sonya! Коля! Sonya! Коля! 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 Мен бу ерде ма? Sonya, мен хозир! Nemislar klubga çekine yaptı. Sonya. Коля! Коля! Fakat sekin, iltimos, sekinroq. Коля, endi boshqacha dolmayman. Коля, juda qo'rqyapman. Jim, nemislar shu yerda, jim. Yolvoraman, iltimos. Jim, jim. U menman, men. Yig'lama. Har sen irodalisan, bilaman. Komm her, zeig's dir! Komm her! Коля! Ich zeig's dir! Da hab ich noch einen gefunden! Mach die Tür auf! Mach auf! Men qal'aman. Men qal'aman, jang qilyapman. Mudofani ushlab turibman. Madad kuchlarini kutyapman. Men qal'aman. Men qal'aman. O'rtoq, o'rtoq komissar, qarang, o'zimizni gospitaldagilar. Ana, qarang. İçideki anavı hamşire bir paytlar meni davolagandi. Endi nima qilamiz, o'rtoq komissar? Starshina. Men? Men bilan borasan. Xo'p bo'ladi. Qurolni qoldir. Hamma derazaga kelsin. Ularni ko'krak qafasdan yuqorisini nishonga oling. Qana qilgani topgan odamlarini qara. Start!
Hamma yer to'laga. Yer to'laga tushinglar. Qora qaringlar. Hamma yer to'laga. Men qal'aman. Men qal'aman jang qilyapman. Brestga yetib borish kerak. U yerdagi vaziyatni bilmasak bo'lmaydi. Men qal'aman. Mudofani ushlab turibman. Madad kuchlarini kutyapman. Topshiriq tushunarlimi? Xuddi shunday. O'rtoq polk komissari. Bajarilsin. Qara, qancha odamlarni qirib tashlashibdi, ha? Voy ablaqlar ey! Bizni g'aflatda qoldirishdi. Itdan tarqagan fashistlar. Patronlar. Bu yoqqa kel. Patronlar. Barma. Qanaqa patron esing joyidami? O'tir. Bo'l shimoliy darvozaga. Kobrin istihkomi, komissarlar uyi. Men akamni qidirardim. Biz shu yerda yashardik. Bizning oilamiz va Pechetnikovlar oilasi. Vanya amaki. Deraza yoniga bor. Siz akamni ko'rmadingizmi? Yordamlash. Ablaqlar. Shura kerakmas. Bir yaka kere. Saşa git. Yok. Bu buyruk. Vanya, nima qilamiz? Men asirga tushmayman. Men ham siz bilanman. Hammasini tushunaman. Siz va bolalarim siz yashashni xohlamayman. Shura. Kechir meni. Siz kechiring. Qarachi, ular nima qilishyapti?
Orqaga qayta. Bu yerdan o'ta olmaymiz. Men qal'aman. Men qal'aman jang qilyapmiz. Ko'zingga qarab yur. O'tib bo'lmaydi o'rtoq polk komissari. Men qal'aman. Jang qilyapmiz. Mudofani ushlab turibmiz. Madad kuchlarini kutyapmiz. Madad kuchlarini kutamiz. Men qal'aman, men qal'aman. Men qal'aman, jang qilyapmiz. Mudofani ushlab turibmiz. Men qal'aman. Madad kuchlarini kutyapman. O'rtoq mayor! O'rtoq mayor, tanklar! O'zingizni bosing, leytenant. Hech bo'lmaganda bitta pushka bo'lganda edi. Axir aytgandim. Aytgandim. Uchinchisi. Jangga granatalarni tayyorlang. Qurollarni to'plang. Pozitsiyani egallang. Buyruqsiz o'q uzmang. Bunisi qiziq bo'ladi. Lekin baribir seni yo'q qilamiz. Hech qayoqqa o'ta olmaysan. Yat. Kim otdi? Shangol! Otoch! Snaryatlar! Qoftan granatalar! Ko'p bo'ladi. Okla! Yaşasın!
İsmin nima, oğlum? Leytenant Akimov. Akimov. Akam shunday xaloq bo'ldi. Birinchi kun, cheksiz birinchi kunda. Urush paytida chekinishga birinchi buyruq Germaniya qo'mondonligi tomonidan 1941-yilning 22-iyunda kunduzgi soat 11:00 berilgan. Shu yerda Brest qal'asida. Og'ir yaradorlar ko'p. Qurol ushlashga qodirlar 18 ta qoldi. Dori darmon, suv, oziq-ovqat umuman yo'q. Sizningcha bizniklar qayerda? Nega kelishmaydi? Yo tez orada kelishadimi? Jangchilarga nima dey? Ertalab kelishadi. Albatta, kelishadi. Hammasini kom deylarmi? Xuddi shunday. So, nima bo'ldi? Yer to'lada muzlik bor. Bir kunga yetadi. Undan keyin. O'rtoq mayor. Ertaga biznikilar ularni supurgida supurgandek. Bu yerda qolish xavfli. Binolarga jiddiy zarar yetgan. Barchangiz men bilan borasiz. Biznikilar kelgunicha kazarmaning yerto'lalarida jon saqlaysiz. Tonya qani? Uni siz bilan deb o'ylabman. Kech kerak. Men nima bo'layotganini bilmasdim. Nima qilishimni, qayerga borishni. Lekin bir narsani aniq bilardim. Tongni kutishimiz kerak. Axir ertalab biznikilar keladi va tamom, hammasi tugaydi. 23-iyun.
Komandirler, sizlerde tanlash imkanı var. O'zingiz hal qiling. O'q yeb halok bo'lasizmi yoki irodangizni jamlab bizga taslim bo'lasizmi? Unda tirik qolasiz. Hozir umidsiz ahvoldasiz. Kurashingiz behuda. Biz mamlakatingizni yahudiylardan, bolsheviklardan ozod qilgani keldik. Biz surgunli kolxozlarsiz, stakhanovchiliksiz yangi hayot quramiz. Taslim bo'ling. Otaymi? Kerakmas. Har kim o'zi uchun javob beradi. Qo'lingni ber. Yaqin kel. O'rtoq leytenant, axborot berishga ruxsat eting. 33-chi polkning musiqa vzvodi tarbiyalanuvchisi Akimov Aleksandr. Yer to'laga olib boring. O'rtoq leytenant, Anya qani? Nima? Anya. Siz tomonga yugurib ketganini ko'rgandi. Uni yer to'laga olib boring, tezroq. Qo'y boring. To'xta, qayoqqa? To'xta deyapman. Men uni topaman. Akimov! Sashka! Men uni topaman. Uns geht die Munition aus. Doch wir brauchen noch ein paar Handgranaten mehr. Wir brauchen Verstärkung. Aber die Russen hat ganz schön zerfetzt. Uni bu yoqqa olib kel. Va menga xabar qil. Tezroq, tezroq. Barakalla yigitlar. Qani bo'la qolinglar, tezroq. Qaranglar, asirni tiriklayin tutib kelishdi. Ehtiyot bo'linglar. Famin bilan Zobachovni eslayman. Yaralanganmi? Ularning Holmsk darvozasidagi kichik bo'linmasi.
Ular düşman ko'prikdan o'tishiga yo'l qo'ymadilar. Shu yerda men birinchi marta asir olingan nemisni ko'rdim. Das Brest gestern morgen. Václav. Und Matiatta. Wiederholen Sie. Wir sind wahrscheinlich schon in Minsk. Uni aytishicha katta ehtimol bilan Minsk ishg'ol qilinganmish. Ihr befindet euch im Hinterland, tief im Hinterland. Endi sizlar front ortidasiz. Biz ancha ichkariga kirib bo'ldik, deyapti. Qalaqa Minsk? Sizlarga bu yerda pishirib qo'yibdimi? Oshnaga keldinglar o'zi. Minsk ist bereits gefallen. Yolg'on gapiryapsan. Leytenantni chaqiringlar. O'rta komissar, qarang, biznikilar. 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 Orqada. Tiriymisan? Ha, barakalla. Qani bo'la qol. Bo'l, bo'l, bo'l. Ketdik. Hozir. Leytenant Karelin. 123-chi qiruvchi polk. Polk komissari Fomin. Gapiring. Brestda nimalar bo'lyapti? Kobrinda. Nima uchun bizni aviatsiya jim? Biznikilar qayerda? Aerodromlar yo'q, o'rtoq komissar. Hammasi yo'q qilindi. Brestda nemislar. Biznikilar Minskga chekinyapti. Thank you.
Ortaklar. Gençler. Yemesler bizge teslim buluşunu teklif kılıyordu. Ler bizge esirlikte korkaklarca yaşasını teklif kılış yaptı. Ular adaşı yaptı. Biz Kızıl Armiya askerlerimiz ve vatanımızın songu tamçı kanımız kalmak önce himaye kılamız. Aldığımızda başka yol yok. Yigirma to'rtinchi iyun. Bilan suv bering. Yo'q da qizim. Bor, bering amaki. Qayerda Kostya? Bilmayman. Ularni uyimda, yerto'lada qoldirdim. Endi bilmayman. Men ham o'zimnikilar haqida bilmayman. Hech nima. İçi bulmaydı. Benzin. Oşa tağını esleyman. Hatta oşa künle uyganıp getip kavalyonukni kollarını kurdum. O menge yağaçtan hüştek yasardı. Onge karab oylap kaldım. Menge ne mekerege var bunu? Kişilerden birleştirip yara botuşumuz gerek. Bu yerde kimni kutu yapmaz? Hazırak yarı botamız. Bugün tünde ya ki aks halde barcanı yukatamız. Bitti de. Hem de yarı botamız. Kalla kurşa palingen. Brest işgal etegen kayakka yarı botamız. Lagerdeki tutkulike mi? Ölümge mi? Ölümge mahkumuz. Ortak kapitan. Ha. Köpçelik halak buladı. İhtimal ki hemme. Ta ki küçümüz bariken kureş gerek. Yarıp uçuş gerek. Buyruk Niyazi. Rakamı? Birinci rakamlı buyruk. 1941 yıl 22 iyun. Kal'a. Kal'a'da yüzüge kelgen vaziyat zudlik bilan chiqib ketishni taqozo etadi. Zudlik bilan chiqib ketishni o'chirib tashla. Dushmanga qarshi kurashish uchun
uyuşgan jangovar harakatlarni deb yoz. Rahbariyat va qo'mondonlik polk komissari Famin. Kapitan Zubachov, leytenant Vinogradov, harbiy qismlarning qolgan kuchlarini qo'shma guruhga birlashtirishga qaror qildi. Birlashgan kuchlar bilan. Bugun kechqurun 24 iyunda yorib o'tishga urinib ko'ramiz. Qizil armiyaning muntazam qismlarga qo'shilish uchun Qizil armiya safida fashist bosqinchilarga qarshi keyingi janglarda qatnashamiz. Yana boshlandi. Nemislar! Ko'prikda nemislar! Hamma o'z pozitsiyasini egallasin. Qani olg'a! Ehtiyot bo'l. Men qal'aman. Men qal'aman. Xo'sh. Jay qilyapmiz. Filipchuk. Famenko. Shu yerdaman. Famenko yonimga. Bo'l. Eshitaman. Gaplarimni diqqat bilan eshiting. Tiraspol darvozasi bilan sharqiy qal'adagi uzluksiz to'qnashuvlarga qaraganda biznikilar u yerda hali ham jang qilishyapti. Ortimdan. Qanday bo'lmasin, ularga yetib borishga harakat qiling. Tezkor vaziyat to'g'risida axborot bering. Ularga bizni yorib o'tmoqchi ekanligimizni yetkazing. Tunda yorib o'tishdan oldin ularning yoniga yetib borishga harakat qiling. Keyin orqaga qaytasiz. Tirik qoling. O'rtoq komissar, ruxsat eting, men boraman. Ruxsat bermayman. Suv ichib bor. Yaradorlarga bering, o'rtoq komissar. Bajarilsin. Xo'p bo'ladi. Yertoladagi yaradorlarga olib bor, bajarilsin. Xo'p bo'ladi. Men qal'aman. Mudofani ushlab turibmiz. Bo'ldi, bo'ldi. O'xni oldim, qani ko'raylikchi. Jim jim jim, sekin sekin, hammasi yaxshi. O'zingiz tugating. Doktor. Doktor. Shanba kuni harbiylarga muzdek mineral suvlar olib kelishgandi. Voy voy jon. Yertolaga.
Men yetolmadim. Yetolmadim, Sasha. Sharqiy qal'aga bor. Biznikilar o'sha yerda. Buyruqni yetkaz. Bugun kechqurun yorib o'tishadi. Xo'p, yetkazaman. Menga hech narsa bo'lmasligini bilardim. Chunki men o'sha buyruqni yetkazishim kerak edi. Anya. Hozircha chiqib o'lmaydi. Sen shu yerda o'tirib tur. Sen bilan bora olmayman. Menda buyruq bor. Yetkazishim kerak. Eshityapsanmi? Meni eshityapsanmi? Thank you.
suv yo'q edi. Aniqrog'i u hamma joyda bor edi. Lekin ungacha yetib borishni iloji yo'q edi. Sohilga kim yaqinlashsa darrov otib tashlashardi. Bir qultum suv uchun odamlar halok bo'lishardi. O'zlari bilan olib kelgan suvni esa pulemyotlar uchun asrab avaylashardi. O'rtoq mayor, axborot berishga ruxsat eting. 333 polkning musiqa vzvodi tarbiyalanuvchisi Akimov. Buyruq. Tunda umumiy yorib o'tiladi. Signal qizil raketa. Meni baxtimga Akimovlar bor ekan. Men qal'aman, men qal'aman. Jang qilyapmiz. Mudofani ushlab turamiz. Madad kuchlarini kutyapmiz. Men qal'aman. Mudofani ushlab turamiz. Jang qilyapmiz. Madad kuchlarini kutyapmiz. 25 iyun, soat tungi 1:55. Ketdik. Olga. Avga!
Yereshchenko, nima bo'ldi? Yerkam o'rtoq komandir. Milishenko, unga yordamlash. Xo'p bo'ladi. Qo'lingni ber. O'zim. O'qlarni asrang. Çekilsin! Çekinemez! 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 O'rtoq harbiy shifokor. Men qo'limdan kelgan hamma ishni qildim.
tanlaş imkoni bor. O'zingiz hal qiling. Biz tomonga o'tsangiz omon qolasiz. Qurollarni tashlang. O'zing bilan yaqinlaringni o'yla. Farzandlaringizga rahm qiling. Farzandlaringizga rahm qiling. Farzandlaringizga rahm qiling. Farzandlaringizga rahm qiling. İltimos. Farzandlaringizga rahm qiling. Rahm qiling. Rahm qiling. Nimadir qiling, komandir. Yo'q, hech qayoqqa ketmayman, ketmayman. Men so'ramayapman, Katya. Siz menga buyruq bera olmaysiz. Ketmayman. Unda hech kim ketmaydi. Axir sen meni xotinimsan. Komandirning rafiqasi. Ular senga ergashadi. Biz Anyani yo'qotib bo'ldik. Sizlarni ham yo'qotishni istamayman. Ketishing kerak. Bu imkoniyat. Bu sizlarning so'nggi imkoniyatingiz. Bu yerdan ketishing kerak. Keyin bolalarni katta qilasan. Hammasini uddalaysan. Sen kuchlisan. Juda kuchlisan. Dunyodagi eng... Аня! Аня, ishtyapsanmi? Meni ishtyapsanmi, Аня? Ketish kerak. Otang seni qidiryapti. U yo'qda. Kutyapti seni. U kazarmada. Ketish kerak, Аня. Ketish kerak. Sizlarda 15 daqiqa qoldi. O'g'lim. Bor. Andryusha. Bora qol. Thank you.
De. De, de. Аня, тирик мысал. Тирик мысал. Тирик сал. Кызалахам, Саня. Кызалахам. Аня, кулак солилар. Sizler borçingiz gerek, borçingiz gerek. Bir ki borasız. Men harbiy xizmatdaman, hech qayoqqa bormayman. Tarbiyalanuvchi Akimov, bu buyruq. Men eshityapsanmi? Sanya. U sensiz ketmaydi. Eshityapsanmi? Ketmaydi. Xo'p bo'ladi, o'rtoq leytenant. Bajarilsin. Sanya.6-iyun. Soat 15:58. Barcha imkoniyatlardan foydalanib, nemislar Brest qal'asiga 2 tonnalik bomba tashladilar. Men qal'aman. Men qal'aman. Jang qilyapmiz. Mudofani ushlab turibmiz. Madad kuchlarini kutyapmiz. Men qal'aman. Men qal'aman. Jang qilyapmiz. Mudofani ushlab turibmiz. Madad kuchlarini kutyapmiz. Men qal'aman. Men qal'aman. Jang qilyapmiz. Mudofani ushlab turamiz. Madad kuchlarini kutyapmiz. Thank you.
Du wirst dich wundern. Hey, Rus, gülüp dur. Russe, komm her. Karl, weißt du, wie es unseren Kameraden geht vor der Festung? Peter, es gibt keine Neuigkeiten. Einsammeln. Das war wirklich ein harter Kampf. Ich glaube, in Deutschland kann das keiner durchstehen. Hey, schau mal, nein. Russe, einsammeln und beeile dich. Tote einsammeln. Waffen zusammensuchen, Russen wegschaffen und Ordnung schaffen hier. Ana. Raqs ketish. Raqs ketish ablaq. Bol. Schau mal, der Hasso, der ist ganz wild heute. Juden! Essen bekommen.
Komisarı! Men komisarman. Pass auf, nach vorne! Gleich gibt's was! Konzentrier dich endlich! Yahudi komunistman. Bewegung! Was steht hier so rum? Los, los, los! Kommando, antreten! Fertig laden! Anlegen! Los, vorwärts! Steh auf! Streng dich an! Ol komissarı Fomin Yefim Moiseyeviç 1941 yıl iyun ayının ahırıda Holmsk darvazası da atıp öldürülgen. O 1957 yılda Lenin ordeni bilen taqdirlengen vefatıdan sonra. Buyruq. Qal'ani birma-bir tark eting. İloji boricha uzoqroq tirik qoling. Rahmat o'rtoqlar. Hammangizga. Albatta. Hayır, rahmat. Hayır, rahmat. Elveda. Elveda. Rahmat. Mayor Gavrilov Pyotr Mikhailovich urushning 32 kunida og'ir yaralangan holda asirga olingan. Asir tushgan ko'pchilik singari u ham qatag'onlarga uchragan, partiya safidan o'chirilgan. Faqatgina 1957 yilda unga Sovet Ittifoqi qahramoni unvoni berildi. Shunday. Men qochib ketdim. O'rtoqlar. Asirlarni o'rmondan olib o'tishayotgan paytda qochib qoldim. Kelayotganimda bomba portladi. Juda yomon bo'ldi. Kar bo'lib qoldim, o'rtoq litsenant. Hech narsani eshitmayapman. Buyurg'im shu. Kuchimiz bor ekan, Terespol tomondan yorib o'tishga urinamiz. Nikolayev, komandirlikni zimmangga olasan. Men shu yerda qolaman. Sizlarni pana qilaman. Ammo o'rtoq bajar dedim. Odamni sil qilma. Xo'p, bo'ladi. Bu yoqqa kel.
Menga yordamlash. Buni saqlab qo'y. Bilaman, omadlisan. Qal'adan omon chiqasan. Undan keyin bu yerda ko'rganlaringni aytib ber. Bor haqiqatni biz haqimizda aytib ber. Eshityapsanmi, sozanda? Eshitmayapsanmi? Bora qol. Bor Sanka. Bor. Yilda 8-chi chegara posti boshlig'i leytenant Kirjovadov Andrey Mitrofanovichga Sovet Ittifoqi qahramoni unvoni berildi. Vafotidan keyin. Mening anyam va butun kejavatlar oilasi
Brest qalası himoyachilarining boshqa oilalari qatorida fashistlar tomonidan 1941 yil kuzida otib tashlangan. Kejavatov bergan bayroqni shuningdek xotiram va g'alabaga bo'lgan ishonchimni saqlab qoldim. Hozir ham ishonishda davom etaman. Sen ham ishon. Ular tirik. Senga aytib bergan barcha odamlarim. Hatto o'zim kam biladigan ayrimlari ham. Ularning barchasi qayerdadir menga o'tirik. O'sha paytda esa men taxminan sening yoshingda edim, o'g'lim. Film Favora film studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Hasanboy Teshaboyev. Dublyajda aktyorlar Sanjar Sadullayev, Muhammadjon Xo'jayev, Behzod Muhammadkarimov va Mohira Nurmatova ishtirok etishdi.